Yo, barcha salomsizlar, sizlar bilan men do'stlar. Bu Main Street'te ikkinchi qismi, do'stlar. Do'stlar, bugun akamni uyga ketdi, bir o'zim o'ynashga qaror qildik. Qaror qabul qildik. Bolalar, hozir bizlar Main Street'te nima mashina olamiz? Kommentariyada yozinglar. Albatta men kommentni o'qiyman. Keyin, ayniqsa keyingi safar nima video chiqadi? Eng muhim narsa bu kanalga obuna bo'lib qo'yish. Menga 100 ta obunachi yig'ib, bolalar, hozir 5000. Bolalar, shovqin uchun uzr so'rayman sizlardan. Hozir man hovli olishga ketyapman. Hovli bormi, yo'qmi, endi uni Xudo biladi. Bolalar, bu mashinam turib ketdi. Bolalar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki men bu videoni bir 5-6 qismgacha bor chiqaraman, bolalar. Sizlar xohlagan video, sizlar kommentda yozinglar, shu video Minecraft desang Minecraft, PUBG desang PUBG, Counter desalar Counter chiqaraman. Chunki men Counterchini yorib yuboraman-da, men Counterchiman o'zi. Bilan deydi-ku bola. Bolag'ayam deydi-ku. Meni ayamni ham ko'rsataymi bir kun, bola? Kattayam, o'zimda ayamni bir gapirtiraymi? Ha deb yozinglar. Ha dedi, ha. Deb gapiring, aya. Gapiring. Men o'g'liman deng. Ha, siz gapiring, aka. Aka, siz gapiring. Barchaga salom. Ukamni kanaliga obuna bo'lib, videosiga like bosib qo'yasiz. Salom, salom barchaga. Bu mani kattam bo'ladi, mani opam. Men buni katta ayam. Keyin men. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, hech kim rozi emas. Mendan rozi emas bo'lishdi. Ha. Hey. Bo'ldi. Kechiringlar, uncha yaxshi bo'lmadi. Faqat kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'ldi, qaranglar, qayerga ketishimni sondirib yuramanmi deyman-da. Uni keyin orqasidan uray. Taco, taco dedi bo'ldi. Bo'ldi. Dedi. Salom, bolalar. Degan sendan videoni o'chirib qo'yamiz. Azlam va Bebekani putti puttilar ham jonga tegdi. Puttilar ham jonga tegdi. Hali ketmaysizlarmi? Hali 5 minut bo'ldi, 5 sekund. Bo'ldi, bitta gapim bor-da yemlarga. Mo Tesla hali ham turibdimi? Bila. Bo'ldi, mani qaranglar, voy bile. Bo'ldi, hozir sizlar bilan bu o'yinni tark etamizmi deyman-da, uncha yaxshi yemayapti. Aytilin ay hammadan qiz yashirib, oyga sirin ochyapti dedi-ku. Men kanalim, ha, meni kanalim bor, ha, obunachilar. Xafa bo'lishadi, ha? Shundaymi? Bo'ldi. Bo'ldi, hozir sizlar bilan birini mashinani o'g'irlab ketdik. Aytilin ay hammadan qiz yashirib trassada kelayotgandim anqayib. Oldimdan bir radar chiqib bo'ng'ayib, yuzini bosib kelayotgandim anqayib. Chiqar dediki bola. Talantchimanmi? Kechiringlar, uzr. Tak, bo'ldi. Biz hozir nima qilamiz? Birovni mashinasida endi bizlar yoqqa boramiz, farasini o'chiramiz. Moshin o'g'irlab ketgan do'sting. Trassada kelayotgandim anqayib dediki. Bola, mana suvga tushishga qaror qildik. Voy bile, trassada kelayotgandim. Trassada kelyapti. Meni kanalimni bilgan biladi. Azizbek qiziqcha E3 E4 Keyin mana keyingi video bo'lsa, mana keyingi video bu Brainrot o'g'risi bo'ladi. Ha, bolalar shu o'yin qiziydi. Oh, блин. Agar hozir olgan videomizga 100 ta like yig'ib bersanglar. Bolalar, sizlar bilan man Asilbek bo'ldim. Videomiz tez tugayapti. Bu videoni 3-qismini olaman. Barcha-barchaga xayr, sizlar bilan man Asilbek bo'ldim. Hiyo, barcha-barchaga xayr.